Bizni sevgimiz boshqacha, bilib qo'ysinlar, tovondan mashkal boshgacha, onangni emgurlar. Dadajon, qarib ham quyilmas ekansizda. Yosh bolaga o'sha pomidor sanab o'tirishingizni qarangda. Keling, siz bilan bitta erkakchasiga gaplashib olaylik. Ye onangni emgir. Kelinim ulimdan мужик. Nima gaping bor, gapiraver. Xullas, hamma pensiyangizni Rohat xolamga tashlayotganingizdan xabarim bor. Voy o'ldim. Bir hafta mani aytganlarimni qilsangiz, Rohat xolamni o'zim sizga kelin olib kelib beraman. Jonim kelinim, hamma narsaga tayyorman. Uylansam bo'ldi. Faqat bu gaplarni o'g'lingiz bilmasin, tushundingizmi? Bo'ldi, gap yo'q. Ona qizim, o'zimga super kelin kuyib сварка qilib yuboraman. Qanday burger? Mana shu barbekyu burgeringchi zo'rda, o'g'lim. Ona qizim, katta katta qamaver. Turay, choy damla. Ha, dadajon. Nimagadir 2 kundan beri tinmay choy damlagim kelyapti. Bitta damlaychi xana chiqar kuni. Синий трактор представляет. 4 kun qoldi joningdan rohat oy. Yaxshilab arting, dadajon, hali ishlar ko'p. जरासा झूम लूं मैं, जरासा घूम लूं मैं, आ तुझे चूम लूं मैं। Hamma kirlarni birato'la olib chiqing, kelin. Voy, 2 kun qoldi, 2 kun. Kecha gaplashdim-ku, nimaga o'ladi? Ona qizim, bitta tuzini ko'rib, hey, yig'layapsiz. Qarindoshimiz o'lib qolibdi. Iye, hammamizni boshimizda bor-u. Sabr tilayman. Kim o'libdi, ona qizim? Rohat xolam o'libdi. Ilohi amin, joylari jannatdan. Nima? Meni rohatim o'libdimi? Nimaga o'ladi? Shum qadam kelin, bir haftadan beri it olib mananglarda ishlaringni qilyapmanmi? Nimaga o'ladi? Menga rohat topasan, tushunding, bilmayman. Hamma joyda xoramini chiqarib, baqir chaqir qilib yuboraman. Big'illataman topmasang. Rohatni rohatini ko'raman deganimda pishibdi-da. Bo'lmasa men rohat oldi ko'rmaslar. Men ham o'zimni o'ldiraman.